Mana bitta kishi omad deb yozibdi, rahmat deb yozib qo'yamiz. Meni obunachilarim juda aqlli va tartibli. Sizlar ham shunday bo'lsanglar, kommentariyaga yo viloyatinglarni yo yoshinglarni yozib qo'yinglar. Mana qancha yoshlar, qaysi viloyatdan kuzatishinglarni ko'ramiz. Telefon kelibdi-ku. Nima gap? Boyatda nima gap qilaysiz? Meni yonimda chetda bitta ish bor edi. Xo'p, hozir 5 minutda boraman. Kompyuterni o'chirib olamiz-da, yo'lga tushamiz. Albatta, hozir birinchi o'zimizning ishimizni qilamiz. Bo'lmasa ketmonni olib, огородga qarashimiz kerak. Birinchi ishimiz albatta o'zimiznikini qilamiz, chunki o'zimizniki muhim unikidan. Chunki uniki boyatda, ya'ni do'stim meni tushunadi, chunki meni ishim birinchi bo'ladi. Har doim o'zingizning ishingiz birinchi bo'lgan-ku, to'g'rimi? Kimniki ikkinchi bo'lgan. Albatta bugun faqatgina sabzilarni o'ramiz, chunki kartoshkalar meniki emas. Keyingi qismlarda albatta, keyingi videolarda albatta bu kartoshkani ham olib o'ramiz. Men hozir yo'q, ketgan sayrga, shuning uchun o'zim do'stimdan so'radimda shu огородga qarayapman. Sabzilar ham 36 ta, 41 ta bo'pti. Mana o'tda kirib ketdi shunga. 41 tani eksak 20 ta qolsa kerak. Endi hozir ko'ramiz. Endi bularni merga topshirsak bizga oylik beradi yoki haftalik berar, ko'ramiz. Hamma narsani qilib bo'ldik. Endi bu sabzilarni uyga tashlaymiz. 27 ta sabzi bo'pti, bu yaxshi. 30 ta bo'lsa undan ham yaxshi bo'lardi. Endi boriga shukur qilamiz-da, sabzi bilan ketmonni tashlab olamiz-da, sandiqqa ketamiz. Albatta bizning yo'limiz uzoq emas, juda yaqin. Shu qishloqning eng oxirgi uyida yashaydi bu do'stimiz. Qanaqa ish buyurarkan, balkim garaj qurdir, lekin buning mashinasi yo'q. Mashina olishi kerak edi, juda boy inson. Olmasa bo'lmaydi-da. Mashinasiz yurganiga juda hayronman-da. Xo'p, hozir kiramiz. Nima gap, do'stim, qalaysan, yaxshimisan? Ahvollaring yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Shu desam bitta ish bor edi. Shu uyni yonidan bitta basseyn qurish kerak. Xo'p, bo'ldi. Sandiqdami narsalarda? Bo'ldi, hozir olamiz-da, qilib tashlaymiz. Pulni berasiz? Albatta beradi. Bermasa ishlamayman-da deganlar. Mana kerakli narsalarning hammasi bor ekan. Faqatgina qursak bo'ldi endi. Kerakli narsalarni elementlarga joylab yuboramiz-da. Endi albatta videoni ketdik. Qani davay. Mana shu yerda endi qurish kerak ekan. O'tlari hammasi yotibdi bu yoqda. Nima qilamiz? O'tlarni qo'lda olib chiqamiz. Lekin o'tlarni hammasini yula olmaymiz, shuning uchun ham keraklarni yurib qo'yaveramiz. U boyata joni do'stim meni tozalamaydi shekilli hech qachon. Faqat o'zi tozalamaydi, menga tozalatadi. Negadir shu pulni bersa tozalayman-da. Albatta pulni bersa hamma tozalaydi. Endi hozir biz bu yerdan nechta blok qilamiz ekan? 7 ta blok yetar. 7 ta 1 2 3 4 yana 3 ta blok qazishim kerak, lekin kichkina bo'lib qolakan. Shu 3 ta blok qazish kerak baribir. 2 ta yetar ekan, 2 ta yetadi albatta. Hozir ko'ramiz-da, bu yerdan albatta basseyn quramiz. Chuqur basseynga tushish oson bo'ladi, shuning uchun ham chuqur basseyn quraman. Suzishni bilsa kerak do'stim, albatta oldin suzardik u bilan basseynda. Oldingi uy juda boy hashamatli edi. Hozirgi uyda qishloqda taxtali uyda yashayapti. Oldin olmosli uyda yashardi. Bilmadim endi. Mana birinchi qavatini ham qazib bo'ldim. Endi faqatgina ikkinchi qavati qoldi. Sizlar bilan ham salomlashyapman. Endi sizlar bilan albatta krezor. Voy, bu yerda nima bor? What the fuck? Nima bo'lishi mumkin bu yerda? Mashinami? Kimni mashinasi ekan? Boy o'g'ri bo'lmasa, do'stimda o'g'irlik ko'rmayapman, balkim o'zi yashirib qo'ygandir. Bilmadim. Hozir hamma yerni ochib ko'rishimiz kerak. Tepasi ham yerga tepib qopti. Hozir ko'ramiz. Gelikka o'xshayapti. Gelik shekilli. Usti shunaqa edi gelikni, ichi ham. Bunaqa geliklar juda qimmat turadi. Mer debman, uzr. Do'stimning puli qanday yetgan ekan? Voy, buni qaranglar turishini. Oy. Voy, asal-ku bu mashina.
Asalchi bu mashina hozir men bloklarni olaydi. Keyin do'stimga aytaman bu kimniki deb. Bu yerda kaliti yo'q edi menda. Ha, bu yerda kaliti yo'q ekan. Elementarimga ham tushmabdi. Endi tepaga chiqib albatta buni do'stimga aytmasak bo'lmaydi. Buni o'g'irlab ketmayman, chunki men halol odamman. Albatta sizlar ham halol odam bo'linglar. Buni chiqaramiz-a yo chiqarmaymiz-a? Kaliti yo'q-ku. Shuning uchun ham aytamiz endi. Albatta, kana ketdik. Boyga aytishimiz kerak. Do'stim o'tiribdi mana. Hech narsani bilmay hozir aytamiz-a. Marojnani yeb olaydi hozir. Nima gap do'stim, yaxshi o'tiribmisan? Asha desang, jilik topib oldim-da ashatdan. Nima desang shuniga? Sanikimi? Da, sanda bu narsa borligini bilardim. Albatta u meniki, seni sinab ko'rgandim faqatgina. Albatta seni sinagandim. Endi sen shu sandiqdan 5 stak dollarni olishing mumkin. Senga sovg'a. Garajdan esa shu yerdan olib chiqishing mumkin. Rahmat addushi do'stim, albatta. Rahmat senga albatta. Ashuni hozir chiqarib bilsam chiqaraman. Kaliti qayerda uni? Kaliti yo'q shekilli. Hozir chiqarmay shart emas unda. Ha, rahmat lekin addushi bo'ladi. Ko'rishamiz. Hozir chiqarishga harakat qilib ko'raman. Hozir bu kaliti yo'q bo'lsa qanday chiqaramiz endi buni? Bilmadim. Shu yerda video tugadi. Buni o'zim ham chiqaraveraman. Kamerani o'chirib. Hammaga xayr. Sizlar bilan Krezor bo'ldi. Kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yinglar. Hammaga omad. Kommentariyada yoshingizni yoki viloyatingizni yozib qo'yish esingizdan chiqmasin.